Qashqadaryoda yana voyaga yetmagan 9 yoshli bolani peshqotda avtomobil urib yubordi. Ma'lum bo'lishicha voqea Buzor tumanida o'tgan aynan mana shu piyodalar o'tish joyida sodir bo'lgan. Tarmoqda tarqalgan videoga ko'ra peshqotdan o'tayotgan bolakayga avtomashinalardan biri yo'l bergan, ammo Damas rusumli avtomashina bolaga yo'l berish o'rniga uni zarb bilan urib yuborgan. Oqibatda bolakay uchib kelib, aynan mana shu yerga zarb bilan yiqilgan. Shu yilning 25-yanvar kuni sodir bo'lgan voqea oqibatida jarohat olgan bolakay zudlikda G'uzor tumani tibbiyot birlashmasiga olib boriladi. Klinikada tashxisi yo'l transport hodisasi, qo'shma shikastlanish, kalla va bosh miya yopish shikastlanishi, bosh miya lat yeyishi yengil darajasi tashxis bilan olib kelingan reanimatsiya bo'limida bir kun davomida bo'ldim. Undagi bemor o'ziga kelgani uchun travmatologiya bo'limiga o'tkazildi. 30-yanvar kuni qoniqarli ahvolda uyga ota-onasining ruxsati bilan uyga javob berganmiz. Bemorning ahvoli qoniqarli, yaxshi hozir. Biz bolani uyga javob berilganidan xabar topganimizdan keyin uning ahvolini bilish uchun u yashayotgan uyga bordik. Ammo bolaning yaqinlari u bilan gaplashishga ruxsat bermagani sababli bolaning otasi bilan muloqot qildik. Mana peshqotdan bacha ko'rib turibsiz, bacha 100% to'g'ri o'tyapti. Zebra chizig'idan o'rta kelgandan keyin mashinaga yo'l beryapti birdan emas, unisi kelib urib ketyapti. Mana peshqot qo'yildimi yo svetofor qo'yish kerak? Yo'mas peshqotni bir normalni qilib bir chizib berish kerak. U yerga ikkita zinak turibdi. Nima uchun avariyani yoqib o'tiribdi ular? Avariyani yoqib o'tirgandan keyin unisi to'xtab kelib to'xtash kerakmi? Bala 100% hozir bu yerga aybi yo'q. Gumonlanuvchi 3 kun 4 kundan keyin keldi. Xarajatini hammasini o'zim qilganman. Umuman yordam qilgani yo'q, kelib qolaholim so'ragani yo'q mendan. Keyin 3 kun 4 kun o'tgandan keyin milisa xodimlari olib kelishdi. Undan keyin men oldim kelyapti. Odamga sal bo'lsam, vijdon kerak, insof kerak. Ma'lum bo'lishicha mazkur piyodalar o'tish joyida chizilgan chiziqlar o'chib ketgan. Qolaversa, bu yerda haydovchilar har doim ham yo'lovchilarga yo'l bermaydi. Mazkur holat yuzasidan Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rasmiy ma'lumot berdi. Unda aytilishicha, hozirda voqea bo'yicha G'uzor tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.